Qo'ziloq so'lig'i sotilmaydi. Akalar, mana zotga so'raganlarga hali qo'zi ekan. Bo'ylari 95 xotirjam. 95 xotirjam. Quloqlar mana, kalla garmonoslar. Dumbalar razrezlar. Aka, bitta yaqinlatib narxini ayting o'zingiz. 2000. Kam bor a? Kam o'tib beramiz. 2000 kami bor akalar mana. Buni sherigi qancha sotildi aka? 1050. 1050 ga sotildi. Endi u Bu boshqa. Bu boshqa, bu boshqa. Shuning uchun buni narxi jicha qimmatroq. Toza limon bu. Simjim bu. O'zi tulaydi. Kecha men o'zim qiziqib junini olib qo'ydimda, tulayotgandim. Jullari olingan mana. Quloqni ham ko'rsatayman, joylashuvlarini. O'lchamagansiz a? 20 oshiq, 2 sant tashlab o'lchaladi. Uni bir bo'g'imdan keyin. 20 plyus quloqlar. Ha, agar metdan qilsa 22 ham, 23 ham chiqib qo'yaveradi. 2000 kami bor ekan. Bittani ko'rsating orqasini, kallani. Tushungan odam biladi. Joylashuvlar, quloq joylar, yonboshdan ko'rsating, joylashuv. Arasha. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar akalar, mana bu yerda nomerni aytib qo'ying. 95 56 90lik 556 07 77. 07 77, mana telefon qilaverasizlar akalar mana. Bir yarimlarga beraverasiz aka, xudo xohlasa. Akalar, mana bir yarimga Realnisi sotib, telefon qilsin. Ha, Telefon olaman qilaveradi. Degan реальный odamlar telefon qilinglar mana. Bir yarimga kelishib qo'ydik, mana telefon qilsalaring yana xudo xohlasa xayri bor. Mana.